Barchaga assalomu alaykum. 13 YouTube kanali CapCut darslarimizda davom etamiz. Ushbu videoda sizlar bilan qanaqa qilib mana bunaqa yam-yashil videoni yanada chiroyli, yanada yashilroq qilishni ko'rib chiqamiz. Va hozir bahor fasli. Siz demak videolaringizni mana shunaqa qilib ranglar bilan boyitib, uni yaqinlarga ulashsangiz, bu ham ularda o'zgacha bir kayfiyat uyg'otadi. O'zimga kerakli videoni CapCut dasturida ishga tushirib oldim. Birinchi qiladigan ishim bu yerda demak adjust tugmachasini topaman. Bu yerdan saturationga kiraman va saturationni biroz ko'tarib qo'yaman. Saturation bu rangni yorqinligi. Uni pastga tushiradigan bo'lsam, videoni rangsiz qiladi, ko'taradigan bo'lsam, videoni yanada rangli qiladi. Saturationni biroz ko'tarib qo'ydim va sharpenga o'taman. Sharpenni ham biroz ko'tarib qo'yaman. Sharpen bu nima? Sharpen demak detalni qilib beradi videoni. Mana bu chiziqchalar, elementlarni yanada bilintirib beradi. Shuning uchun sharpenni birozgina ko'tarib qo'ysam bo'ldi. E'tibor beringlar mana. Yanada ko'taradigan bo'lsam, detalni qilib chiziq-chiziq bo'lib bilinib qoladi. Demak, sharpenni biroz ko'taramiz va asosiy HCL ga kiramiz. HCL da bizning videomizda demak yashil rangni o'zgartirmoqchi biz. Shuning uchun yashilga o'taman va yashilda birinchida turganini ko'taraman. Bu demak rangni yanada yashil qiladi. Agar uni chapga suradigan bo'lsam, o'sha yashil rangni sariq rangga aylantirib qo'yadi. Demak, uni biroz ko'taramiz va u yanada yashil bo'ldi. Ikkinchida turgan saturationni ham biroz ko'taradigan bo'lsak, demak uni yashilligi yanada ortadi. Pasaytiradigan bo'lsak, aynan yashil rangni bizga chorni-beli qiladi. E'tibor beringlar, osmon rangi va boshqa joylar o'zining rangida va qayerda yashil rang bo'lsa, o'shani o'zgartiradi. Demak, yashil rangni yanada kuchaytirib qo'yadi. Oxirgisi demak yorug'ligi, buni o'zgartirmasak ham bo'ladi. O'zgartiradigan bo'lsak, mana bunaqa effekt hosil bo'ladi, ya'ni porlab qoladi. Shuning uchun bunga teginmaymiz. Ko'ryapsizlar, demak yashil ranglarimiz yanada ham yashil bo'ldi. Agarda biz osmondagi ko'k ranglarni ham shunday o'zgartirmoqchi bo'lsak, demak bu yerdan ko'k rangni tanlab, uni demak mana shunday o'zgartirishimizga to'g'ri keladi. Demak, mana buni biroz o'zgartirdim va mana bu ko'k rangni ham biroz o'zgartiraman. Bu aynan o'sha osmondagi ko'k rang. Ana shunday. Ko'ryapsizlar, videomiz demak yanada yashil bo'ldi. Mana ikkita videoni farqini osongina ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Agar sizlarda demak CapCutni Pro versiyasi bo'ladigan bo'lsa, buni yana ham chiroyli qilib chiqarish mumkin. Uning uchun o'sha filtrsga kirib, filtrni bosib, bu yerdan Vibrant 1 degan Pro da turgan filtrni tanlaymiz. Demak, uni bosamiz. Bu videoga qaranglar, yanada o'zgacha ko'rinish berdi. Hozir ikkalasining farqini ko'rsataman. Mana bu videoni o'zi bu Samsung smartfonida suratga olingan. Bilasizlar, Samsung videoga ranglarni biroz bo'rttirib suratga oladi. Va biz rang qo'shganimiz adjust orqali va bu filtr qo'shilgandan keyingi holat video yanada porlab ketdi. Men buni ikkita video oldim. Mana bu videoga ham demak ana shu filtrlarni ta'sir ettiraman. Demak, qaranglar, videolar qanaqa chiroyli bo'ldi, yam-yashil bo'lib chiroyli bo'ldi. Va mana shu yerda bitta narsa bor. Mana bu videoda sariq ranglar qatnashgan bo'lishi mumkin. Agarda sizda sariq ranglar qanaqadir barglarda bo'ladigan bo'lsa, demak siz adjustni ustiga bosib, adjustni bosib, HCL ga kirib, sariqni tanlab, sariqdagi birinchisini o'ngga suradigan bo'lsangiz, u sariqni ham yashilga o'zgartirib beradi. Sariq rangni yashilga o'zgartirib beradi. Bizda hozir men buni qo'llamadim, chunki menda bironta ham sariq barglar yo'q va mana bu quyosh nurining markaziy qismi sariq bo'lgani uchun men buni tortadigan bo'lsam, quyoshni e'tibor beringlar, yashilga o'zgartirib qo'yadi. Agar sizlarda sariq barglar ham qatnashib qolgan bo'lsa, mana shu orqali sariq rangni ham yashilga o'tkazib, videolaringizni yanada chiroyli qilishingiz mumkin bo'ladi. Video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta videoga like bosib qo'yinglar. Yanada foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Aytgancha, xuddi shu effektlarni, xuddi shu parametrlarni o'zgartirib VN dasturida qilish ham mumkin va biz uni ham kanalimizga joylab qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lib, videolar yoqsa like bosib ketinglar. Bu biz uchun motivatsiya bo'ladi. O'zingizlarni qiziqtirgan qanaqadir savollar bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Biz albatta ilmimiz yetganicha javob berishga harakat qilamiz. Javob topib, keyin javob berishga harakat qilamiz. Aytgancha, sizlar uchun qaysi qulay, CapCut yoki VN? Ana shuni ham kommentariyaga yozib ketsanglar, biz juda ham xursand bo'lamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Barchaga omad do'stlar.